Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Videoni boshlashimizdan oldin sizlardan like va podpiska kutib qolamiz. Bu albatta e'tiboringiz mahsuli bo'lishi mumkin hamda kanalimiz rivoji uchun bu katta hissa qo'shgan bo'lasiz. Sizlardan like va podpiska, bizlardan esa xudo xolisa mana shunaqa videolar inshaalloh. Bu Kosonsoy Santexnika kanali uchun maxsus. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Mana biz bitta obyektimizni ishini bitirdik, xudo xolisa. Bu yerde 3'te radiator koyduk. Kalk balojuna izolasyonlangan holda. Bu yer deyiz ki, duğuk trubni sistemada mataj kıldık. İnşallah 40'ka 1.40 radiatoru bu. Xudo xolasa o zaman şu yerde bu yerde duşniki. Xudo xolasa juda issiq. İnşallah radiatorimiz qolib yo'q. Va mana shu joyda yana bitta radiatorimiz bor. Bu yer spalni. Havosini chiqarganmiz spalni. Kat yo'limiz eshigida joylashgan. Hozir kat yo'limizni ham ko'rsatamiz. Mana kat yo'lining qismimiz. Anjon kat yo'li bu. Tagida olib joylagan hozir ispitaniya qilyapmiz. Yaqinda bu yerga gaz ham tushirishadi. Bu vaqtinchalik mo'ri. Mana Rashid Ilbaka. Va shu sariq termo regulator mana tentga. Şu tentga mo'ljallangan. Nasos 25 ga 6 termometr va kak balojna mana shu montaj inshaalloh. Bu Kosonsoy Santexnika kanali uchun maxsus.